Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 15-iyun, haftani yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Ertalab bozor 4 da boshlanyapti. Kunduzi 9-10 gacha bu bozor bo'ladi. 9-10 dan keyin o'zi soat 12 gacha sotuvchilar ketib bo'lgan bo'ladi. O'sha 9-10 da yig'ishtiradi-da sotuvchilar. 12 da bozor tugaydi. Bular nechi puldan deyapsiz, ukaxon? 45 mingdan. Qayerdan qayergacha? Mana ana shu yerdan. Ha, o'sha birinchisidan a? Hammasi. Mana shu joydan boshlanar ekan 45 ming so'm mana. Shu birinchisidan boshlanib ketaveradi mana. Qayergacha 45 ming? Bitta ko'rsating-da. Mana bu joygachami? Bunisigacha? Bo'ldi, mana bu joygacha ekan 45 ming. Mana, mana shu joygacha 45 ming so'm ekan. Pachkagami, donagami bu? Pachkaga. Donaga nechi pul? Donaga ham 45 ming. Donaga ham, pachkaga ham 45 ming so'm ekan mana. Xo'p. Buni uchta nechi pul? Qaysi? Mana habalami? Ha. Bular 55 ming. Uchalasini ham narxi bir xilmi? Ikkovi. Qorasi. Qorasi 90 ming. Qorasi 90 ming so'm ekan pachkaga. Ha, bu tiger, bu sarig'i nechi pul dedingiz? Pachkaga 55 ming so'm. Donaga qancha qilib berasiz? Mana? Ha, o'sha sariq bilan tiger. Pachka 50 ming. Ha, pachka 50 ming so'm ekan, dona 55 ming so'm ekan. Yaxshi. Telefon nomeringiz nechi, ukaxon? Ayting. 91lik. Nomerlari 91lik 144 80 80 7. Mana shusi nechi pul? Mana birinchisidagini o'zi 120 ming so'm. Buni o'zida. Donaga nechi pulda? Donaga ham xuddi shunaqa ekan, yaxshi. Sizlar o'zlaring ishlab chiqarasizlar. Bunisi nechi puldan? Bu 45 ming. 45 ming pachka narxi. Donagachi? Donaga ham 45. Donaga ham shu narxdan qilib berishaverar ekan, yaxshi. Telefon nomerlari aytildi, telefon qilaverasizlar. Donaga, pachkaga sotilaverar ekan. Ko'proq olsalarning picha tushib berishi mumkin.